Assalomu alaykum, assalomu alaykum qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi tiniq oq yuz arashan qo'chqor ishqibozlari. Akalar, haqiqiy go'zalidan, tiniqlaridan kelgan. Xudo xohlasa olib, maza qilib, yetkazib boqaman degan aka ukalarga uzun-uzun go'zallari kelgan, Xudo xohlasa olib, chiroyli baraka topadigan tiniqlar, tikka dumba, oq yuzlari kelgan. Olib, maza qilib akalar, chiroyli baraka topadigan zo'rlari kelgan. Qirg'iziston Talas bo'yi oyoq qo'li uzun, gaz uzun tiniqlaridan kelgan akalar. Xohlasa olib chiroyli baraka topadigan. Qo'ydi, qarang mana yuzlarini. Garbanos hamma tomonlama dumbalar tikkaligi. So'zini aytganda zo'r hammasi. O'shani ushlachi Iskandar, ana shuni bitta, ana shuni ushlachi bitta. Bemalol zotga ham tortaveradigan qo'chqor akalar mana. Yuzlari. Dumbasi, tikkaliklari, hamma tomonlama akalar qo'chqor klass. Qo'yaver bu. Akalar, mana aloqa chiqaverasizlar, Xudo xohlasa zo'rlari kelgan. Manzilimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Bugungi sana 20 fevral juma ayyomi hammangizga muborak bo'lsin akalar. Go'zallari kelgan, laykni gumbillatib bosib akalar, Xudo xohlasa yoqqan bo'lsa aloqa tezda chiqaverasizlar. Soni o'zi 8 dona, yosh oylari 11 oy, 12 oylik. Hali qo'zitish hammasi. Bo'ylari 80, 80 plusda. Yeyishdilar, sog'liqlar, hamma tomonlama akalar qo'ylar garantiya. Bemalol olib aloqa chiqaveradigan, bemalol olib baraka topadigan tiniqlari kelgan. Tiniqlari kelgan akalar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqavering, xudo xohlasa polvon yedishlar zo'r, suyaklari, главный si buni suyaklari zo'r hammasini. Tikka tikka dumba, go'zal holatda keldi, xudo xohlasa olib chiroyli baraka topadigan yaxshi narsalar kelgan. Mana. Mana akalar. Qo'chqorlar qarang, maza qilib boqadiganlari kelgan. Xo'p, akalar, bo'ladi, ortiqcha videoni ko'p cho'zilishni ham keragi yo'q. Bo'ladigan joyi, hammani qiziqtiradigani narxi. Narxini akalar dangal dangal bo'ladiganini aytaman. 6 million, 6,5 million so'm narx qo'ymaymiz. Bir joyga bo'ladigan akalar. Xo'p, доставка si Toshkent, Samarqandgacha 5 million 500 ming so'mdan yetkazib beramiz akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa. Uzog'i bilan Buxorogacha бесплатно yetkazib beramiz. Qashqadaryo, Buxoro, Samarqand. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz. 5 million 500 ming so'mdan akalar ketdi. 8 donasini bir joyga bo'lsa yetkazib beramiz inshaalloh. Akalar, shoshilinglar, bunaqa tozalari, go'zallari bir xilda chiroyli bo'lib doimo kelavergani yo'q. Xudo xohlasa aloqa chiqing, chiroyli baraka topasiz, chiroylilari kelgan. O'ylab o'tiradigan joyi yo'q. Akalar, aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa 24:07 shu vaqtimiz, xudo xohlasa zo'rlarini, go'zallarini ko'rishda davom etamiz.